Çünkü ben uzun da sinegen, ben bu narsanı odam kaçan kalbi yarışadı, maşına kapayet yarışadı. Çünkü düşündüm ki, hazır kop, interviyle, sıkıbatla bir işim kereyim azlaki düşündüm de. Toktaşım için yosak rap kalışım kere, yürüp getirdikken derseden ki, toktatıp çuvala amazdım de. Ben de şuna kapı, şuna kapı kaldı de. O şey payı çünmegen ben. Kop narsanı kadrını için kegin bu herkes. Elbette yok açı demez, vaht yaş bir anam demokçı ben de. Küçükine verdi de, siz de maşın için yaş göremen dedi. Oyim için yaş göremen dedi. Oybek Aliyev ile sıkıbat kılış için benim otamda bir gapları var. İki tane yokunu bitirgen bu iş gerek. Ulu Bey, assalamu aleyküm. Selam. Hoş geldiniz. Rahman. Sizinle görgenimden kursanmam. Benim cüda kursanmam. Bugünkü sıkıbatımız aldıdan gelgününce nemele hakkı da uylayıp geldiniz. Doğru söylesem, o zaman bugün bir acayip gün oldu. Barakallı gün oldu. Bana şu kursatuğu sebep, başka nasıllar giyem, ülgürü aldım. Taklif için Rahman. Kaçan çakırarken sizi de kutken edin, bari bilerdim çakırışızı. Belki bundan 10 yıl aldım bugün de bir başka tergerlik kurgan buluşum mümkün idi. Lekin bu sefer kana kadar bilmiyim ben. Ben merak geldim. Yaxşı narsalar haqida o'ylab keldim, qana qadar. Yaxshi taassurotlar. Doholisi ishonaman, yaxshi suhbat qilamiz. Albatta. Kundalik hayotingiz ancha qizg'in o'tyapti, to'g'rimi? Agarda mana shunaqangi qizg'in jarayonlarga tayyor bo'lmasa ham, qana qadar charchoqni sezadi, ruhan charchoqni, nimadir xohlamay qoladi. Mana shu narsani, ya'ni xohlamay qolish, to'xtab qolishni oldini olish uchun nima qilyapsiz? To'g'ri aytsam, mana shu 2 yil mobaynida pandemiya sabab qanaqadir tushkunlikka tushib qoldim. Garchi u meni chetdan ko'rgan odam unchalik sezmasi mumkindir, lekin o'zimda shu narsa sezildi ichkarida. To'g'ri, bizning soha vakillari qanaqadir ketma-ket ijod qila olgan insonlar ham bor, ularni ham bir anaqa qilgim kelmaydi-ku. To'g'ri, noto'g'ri deb menga emas demoqchiman, lekin o'zimda men ijod qila olmadim. O'sha paytda qanaqadir har kun bir qanaqadir bir voqea eshitish oqibatida yozib qo'ygan qo'shiqlarim bor, buni yarata olmadim. Shunda tushundimki, demak, hozir pauza qilib turishim kerak azgina, ya'ni ijodiy. Ijod bilan bog'liq. Boshqa narsaga ko'proq e'tibor berishim kerak edi. Menda sir emas, ko'p muxlislarimiz bilishadi. Bugun Instagram, mana internet orqali men ko'proq daraxtlarga, tabiatga qanaqadir bilmayman, oldin ham bo'lgan shekilli, bugun kun kelsa ko'payib qoldi shu daraxtlarga ishtiyoq, qiziqish. Mana shu narsalardan ozgina chalg'indim. Qanaqadir o'zimni bir o'vutdim desam ham bo'ladi. Lekin unaqa bir anaqa kelib qolgani yo'q, siz aytganchalik bir to'xtab qolish bo'ladi-yu bir. Ko'proq safarlar qilishga harakat qildim. Safar degani bu aynan bir boshqa davlatga emas, shunchaki mani uyimdan boshqa bir. Masalan, viloyatimizda bor, shunaqa zo'r joylarimiz bor. Tarixiy Samarqand bor, vodiy bor. Shunchaki bir do'stlarim oldiga borib kelib, qanaqadir yurdim-da, ya'ni o'zimni bir yaxshiligi bo'lgan ekan. Bugungi men hozirga kelib shu narsani sezdimki, ba'zi-ba'zida odam bir narsani qilish uchun, bir narsani yanada haligi oldinga siljish uchun ba'zida haligi to'xtab ham turish kerakligini sezdim. Va xudo xolisi mana yangi ijodlarim, yangi g'oyalarim ko'payib ketgan, endi shularni xudo xolisi amalga oshirish kerak. Endi ko'proq men sirmas aytaman, shu safar va eski qanaqadir oldingi bo'ladi-yu haligi paytlaringizdagi topgan odamlaringiz bo'ladi-ku, shunaqa odamlarim bilan qanaqadir ko'p ko'rishdim va bundan xursandman, chunki qanaqadir chalg'indi-da odam bir. Psixologiki odamni bir boshqa bir davrlarga o'tib keldim va ko'p kino ko'rdim, Oybek aka. Lekin ba'zi bir o'rinlarda mana shu o'ziga yoqqan narsalarni boshqalarga ham ilinadi-da. Masalan, oxirgi paytda nimani ilinishni xohladingiz kimgadir? Shu film deymizmi yoki nima? Yoki mana shu ishni deymizmi? Nima yoqdi ana shu ilinganingiz? To'g'ri aytsam, bilmayman, balki bu menda oldindan bo'lgandir. Mana shu oxirgi payt ko'proq savolga berib yuribman ko'pchiligiga. U farqi yo'q nima bo'lishini qat'iy nazar. Men uchun qanaqadir bir paytlarda nimadir ahamiyatli bo'lgan bo'lishi mumkin. Masalan, kim uchundir demoqchiman, o'sha narsani daraja qimmatligi, misol uchun qanaqadir bir payt bo'lganda men uchun shu narsa birinchi o'rinda turgan bo'lishi mumkin. Hozir kelib tushundimki, misol uchun oddiy tush ko'zoynagi, masalan, shu ko'zoynagining ipi bo'ladi, orqasida boylaydigan. Shu narsa ham berib, shu bilan shu odamni qanaqadir xursand qilib qo'yish mumkinligini. Arzimagan narsalar bilan. Qo'ldan kelganicha qanaqadir yo'q demasligi, yo'q demasligi qanaqadir o'rganib oldim. Albatta qo'ldan kelganicha. Eng kerak shu odamlarni qanaqadir bir
hojatini chiqardi. Nimadan qatiyinasiz? Men aynan hozir bir narsani eslab berolmayman. Mana bunaqa yoki mana bunaqa narsa deb. Ham o'zingizni xursand qilasiz, ham boshqani. Chunki boshqa iloji yo'q, Oybek aka. Shunaqa narsa qilmasak. Chunki men o'zimda sinaganman bu narsani. Odam qachon qalbi yorishadi? Mana shunaqa payt yorishadi. Chunki bilasiz-ku, baribir bu dunyo hamma narsa o'tkinchi, bir narsa o'tkinchi emas, narsa bu yaxshilikdek qanaqa. O'sha narsalar hamchi odamnichi o'taliga bir kir narsani yuvib qo'ygandek odam o'zini his qiladi. Xuddi qalbingizni bir tozalab olasiz. Yaxshilik. Faqat shu yaxshilik. U yaxshilik shart emas, qimmat yoki katta kichkina. Kichkina bir narsalar bilan ham qanaqadir. Kerakli paytda faqat. Va munosib odam bilan. Men uchun eng munosib odam birinchi o'rinda ota-onam. Onamga imkon qadar kerak emas desam ham ko'p bir narsalar qilishga harakat qilaman. Va kerakmi shu deydi. Kerak deydi, xursand qilishga harakat qilaman. Yana bir tomoni borki, qanaqadir odam o'zini ichida keskin nimadir o'zgarayotganini ham his qilsa, bu ham yaxshi-da. Balki sizda o'sha keskin o'zgarish bo'lmagandir, qanaqadir ichki yoki qaysidir masalalarda hali veri to'xtamga kelmagandirsiz yoki haqiqatda bo'lgandir. Nima, keskin nimanidir sezdingizmi o'zingiz? Men bitta narsani tushundimki, hozir ko'p intervyular, suhbatlar berishim kerak emasligini tushundim-da. Suhbatlarga boraman, masalan ko'rsatuvlarga chaqirib turishibdi-yu, lekin bir 80-90% bormayman desam to'g'ri bo'ladi, balki 95% da. Bu u e'tiborsizlikdan emas. Bugungi fikrimni ozgina vaqt o'tgandan keyin eshitsam o'zimga yoqmayapti-da, ya'ni shu qarash shunaqa, nima shunaqa o'ylagan ekanman, o'sha payt noto'g'ri o'ylagan ekan deb qolmanda, qanaqadir o'shaning uchun qanaqadir hozir ayni men hozir mana bunaqa fikrda yoki mana bunaqa deyish uchun shoshmay turishim kerakligini. Lekin holi men xolayman, baribir İçimdeki Ulug'bek o'zgargan. Belki tashqi ko'rinishimdan unchalik emasdir. Lekin içimdeki o'sha Ulug'bek qanaqadir ixtiyotkorroq bo'lib qolgan, qanaqadir. Juda mas'uliyatliroq bo'lib qolgan. Bilmayman bu yaxshimi, yomonmi. Belki yosh bilandir bu narsa. O'shaning uchun qanaqadir bir narsa gapirishga hozir bir shunaqa deb aniq javob berishga qo'rqadigan bo'lib qolganman. Noto'g'ri bo'lsa tushunasiz. Shuning uchun ko'pchilik savol beradi-ku, Ulug'bekka nega hech qatta bir bo'yotgan jamiyatda bo'yotgan bir har xil mavzu temalar bo'ladi-ku. Misol uchun, qo'pol qilib aytganda hozirgi mashhurlik intilayotgan yoki har kim odamlarning e'tiborida bo'lishni orzu qiladigan insonlarga zo'r imkoniyatlar bo'yotdi-da. Shunga qo'shilib o'z fikringizni berib olsangiz, shu sizning ham fikringiz tarqaladi odamlar. Shuni ham bergim kelmaydi-da. Qo'rqaman o'zim. O'zingizni savol beraman, masalan, kamchiliging yo'qmi, sen aybing yo'qmi? Shuni ayblarni ko'zing ko'rinib ketadi, shu bilan umuman qo'shilmay qo'ya qolaman. Mana meni sirim shunda-da. Ichimda qanaqadir bir o'zgarishlar bor, endi xudo xolasa menimcha bu tabiiy holat bo'lsa kerak. Eng kerakligi anchadan beri qilishim kerak bo'lgan ishlarim bor edi hayotda. Boshqa ishlar bor edi. Shularga qadam bosdim. Xudo xolasa haqiqatda ham tayyor bo'lgandan keyin boshqa narsalar haqida o'ylaydi, boshqa qadamni bosish kerak bo'ladi va bu ham yaxshi natija hisoblanadi. Masalan, sizni tanigan bo'lsam, o'shanda siz 23 yoshda edingiz, adashmasam. Hozir nima deydi, bu haqda eslashni yaxshi tomonlari ham bor va biroz sizni o'ylantirib qo'yadigan tomonlari bo'lishi mumkin. Chunki siz o'shanda hech narsadan qo'rqmasdingiz, ehtiyotkor emasdingiz, dilkash, quvnoq bo'lgansiz va maqsad yo'lida albatta mehnat qilishdan qo'rqmagansiz-da, ya'ni hech deylik malol kelmagan shu narsa. Uxlamasdan yurgansiz va shu hamma narsasida g'ayrat, sijoatni ko'rganmiz. Masalan, ko'rganman va men uchun shu Ulug'bek o'sha paytda o'sha Ulug'bek bo'lib qolganda, ya'ni aytaylik, hozirgi Ulug'bek bilan uni farqi bor demoqchi emasman. O'sha tasavvur bilan qolganmanki, ana shu tasavvurimni saqlab qolganim uchun ham balki hozir siz bilan gaplashayotgandirman yoki to'g'ri tushunayotgandirman. Chunki men ana shu o'sishni ko'rdim. Ya'ni o'sha nima deydi, o'zini topish yo'lidagi bir qandaydir o'zgarishlarni ko'rdim-da. Endi sizchi, o'sha 23 yoshni qaytamiz-da. Taqqoslab bo'lmaydi, to'g'ri. Lekin tasavvur qiling, ana o'sha paytda nimasiz zo'r edi, havas qilishingiz mumkin bo'lgan Ulug'bekni qaysi tomoni zo'r edi? Mana ayta olasizmi mana? Balki buni juda qisqa lo'nda. Ayta olaman. Endi avvalambor muxlislarimiz bilishadi. Sizni aynan mani ijodimda, hayotimda shu san'at yo'lidagi katta bir pog'onalarda turtki bo'lgan insonsiz, bari yordamini ayamagan insonsiz.
Şu arada bir tane sana etki etmem ki daim bir ne dedi de kim nedir icadı da kana kadar örneğin bulsa bu hakkında alakada takitleş kerek ya ki bunu eslep duruş kerek degen çünkü mesela şahsen ben de yok ben dostlarımız gibi hama ayeti buluşum kerek ki menge en yapkanı ve menge en makul cihatı deyelik uluğ bekine deyelik qo'shiq uchun axtar topishga harakat qilganman, lekin yo'limda uchrab qolgan va eng muhimi bitta narsani aytishim mumkin. Ulug'bek bilan o'sha paytlardagi o'sha hamkorligini men uni yonida bo'lganman xolos. Bo'ldi. Hamma masal shunday ifodalayman. Lekin mana shu narsani o'zi Oybek aka inson uchun juda katta kuch bo'lganini keyin sezar ekan. O'sha payt tushunmaganman. Ko'p narsani qadrinichi keyin bilar ekansiz. Albatta yo'qotishda emas, vaqt yosh bilan ham demoqchiman-da. Yana bir necha yaxshi insonlarim bo'lgan. Men birinchi o'rinda eng xursand qiladigan narsam bir kompozitor bor, Iqbol Muhammad ismli ko'p mening ijodimda qo'shiqlarim o'zingiz bilasiz. Shu inson bir kun bitta gap gapirdilar, men xursand bo'ldim. Ulug'bek siz bilan biz ijod qilmasak ekan bordi keldimiz, yo'qolmaslikdan xursandman dedilar. Men birinchi tushunmadim nima degani boshda. Keyin o'ylab qarasam dar haqiqat. Siz bilan ham shunaqaligimdan xursandmanki, chunki balkim hozirgi kunda oldindagi o'sha ko'risha olmasmizdir. Misol uchun, lekin kerakligi bir-birimizni yaxshi ko'rishimizni men bilaman. Misol uchun qayerda bo'lishdan qat'iy nazar, shunaqa bir-birimiz uchun tur bera olishimizni bilaman. Men nima demoqchiman? Boyagi gap agar 22 yosh, 23 yoshlarimni eslagan bo'lsak, dar haqiqat o'sha paytda juda quvnoq edim. Hozir mana shu quvnoqlik menda kamayib qolganini o'zim sezganman. Men bilmayman, bu narsa repertuarim sabab bo'lib qoldim. Oxirgi payt ko'p hayotiy ana tosh og'ir, hayotiy bo'lgan qo'shiqlar ko'p aytganimganmikan, o'zim shuni ichiga kirib qoldimmikan, tushunmayman. Endi unaqa desangiz, orada bir harakat qilib ko'rdim boshqacha. Sal anaqa, lekin unga men o'zimni mos ko'ra olmayman. Xuddi hali o'zingga yarashmagan kiyimni tushunyapsizmi? Men o'rtada qanaqadir shu quvnoqligim Leonardo DiCaprioda Titanic filmidan keyin menga shu rosa zo'r sabab bo'lib qoldi debdi. Shu gapi menga yordam berdi shu narsa. Balki boshqalarga ham sabab bo'lar. Leonardo DiCaprio Titanic filmida o'ynagandan keyin juda mashhur bo'lib ketdi. Butun dunyoga uni mashhurligi yoyilib ketgandan keyin nima kino o'ynasa kinosi muvaffaqiyatsiz bo'lgan ekan-da. Unaqa kino o'ynar ekan, uni hech oxiri bechora qiynalib ketgandan nima qilish bilmasdan juda ham aqlli bir katta bir rejissyormidi adashmasam aytgan ekanki ozgina sabr qil degan ekanda. Sen hozir kinoda o'ynama degan ekan. Nimaga? Sen hozir ozgina sal qarigin degan ekanda. Ya'ni o'sha yosh bolacha shirincha bir anaqa bo'lib qolganki o'shaning sal ulg'ay. Yuzlaringda sal haligi hayot tanig'lari paydo bo'lsin. Ana undan shu qiyan ekan shu ish dar haqiqat. O'sha odam menga ham shu kuchi bo'ldi-da qanaqadir orada bir to'g'risini aytaman. Pauza oldim. Muxlislarim unchalik u narsani sezmagan bo'lishi mumkin, kimlagadir baribir seziladi oldinda kamasutib, lekin bar ijod qildim, lekin o'zimni sal to'xtatib olib yurdim, o'yladim ko'p. Quvnoqligim bugungi kunda to'g'ri eng yaqin insonlarimni oldi quvnoqman. Oldin hammani oldida shunaqa bo'lganman-da. Shu narsam keyin boyib tugab gapirdi. Shu narsa men qo'rqmaganman ko'p narsadan. Hozir qo'rqaman demayman, hozir juda ehtiyotkorroq bo'lib qolgan deyman-da. Mana shu narsalar anaqa bo'lib ketgan. Lekin mehnat qilishda, ijod qilishdan to'g'risi to'xtamayman. Haligacha shu g'oyalar shu darajada ko'payib ketadiki, hatto esimdan ham chiqib ketadi. Nima g'oya o'ylagan, ketma-ket bo'lgan. Shu menimcha shu sal quvnoqlik va anaqa kamayib qoldi shekilli ozgina. Lekin bir narsa borki, inson o'zidan uzoqlashmaslik kerak. Aslidagi o'sha yaratgan bergan jihatlar bor, fazilatlar bor-da. Ana shulardan uzoqlashmasa, ana shu fayzini va ana shu nima desam ekan, eng muhim narsasini saqlab qoladi degan umiddaman. Endi siz o'zingiz mana farzandlaringiz katta bo'lyapti. Ular bilan qachon va nimalar haqida gaplashasiz? Kuzatyapsizmi ularni? Oxirgi mana shu 2 yil ko'p billa bo'lganman. Ularim to'xtamayotganga o'xshardim-da. To'xtashim uchun yosakrab qolishim kerak, yurib ketayotgan narsadan, lekin to'xtatib tushib ola olmasdim-da. Menda shunaqa bo'lib qoldi-da. Buni men tushuntirib berishim qiyin bo'lsa kerak. Chetdan qaraganda havas qilish mumkin bo'lgan narsalar bordi. Men soha vakillarimdek, boshqa odamlarning o'rtoqlari. Lekin o'zim ichimda o'sha narsadan qoniqmayotdim. Shunaqami endi degan narsa. Men shunaqa bo'lib ketaman men. Yo'q. Menga bunaqa bo'lish kerak emas degan narsalar bordi, faqat tushunmas shuni men. O'sha ish bilan yaxshi hamki men Xudoga shukr qilaman, mana
farzandlarim borligi. Men endi bu narsani kerakligini men endi. Chunki hozir meni hayotimda eng o'ynadigan, eng rostakasim narsa deb biladiganim shu farzandlar. Ko'p farzandlarim bilan birga bo'lganman. Hatto o'yinlar ham birga o'ynaymiz. Birga gaplashamiz, birga yotamiz, birga choy ichamiz. Mashhur boksyor Muhammad Ali o'zining farzandlarini o'zi bog'chaga olib yurgan ekan-da. Shu bekorga shu ish qilmagan-ku. Misol uchun degan bir narsalar paydo bo'ladi-da. Qanaqadir o'zim ham oldan kelgancha qaysidir kunlari bog'chaga olib borish yoki boshda olib kelish shunaqa narsani qildi. Nimaga? Farzandlarim katta bo'lganda shu narsalarni ko'rsin. Qanaqadir. Va Xudoga shukr va o'sha mehrimni sezaman farzandlarimda. Endi o'sha farzandingiz mana kattasi o'g'il mana u bilan o'tirib nimalar haqida gaplashyapsiz? Mana sizga savollari bor, to'g'rimi? Va u bahonasida sizni hayron qoldiradigan biz ba'zi bir narsalarni ham o'rganib olasiz. Juda ko'p narsani. Va bu narsa juda qiziqarli. Men har kim kelib, hattoki kechroq kelsam, turmush o'rtog'imdan so'rayman, bugun nimalar bo'ldi, gapirib ber deyman. Men rostdan yoki ko'chaga chiqib kelsa, bir joyga borib kelsa, nima bo'ldi, bunga gapirib, bolalar nima dedi, aniq nima qildi? Atelibdan kelyotgan uxlab qolmadimi deb so'rayman. Men uchun uxlab qolmaganligi bu qiziqda ko'proq. Hozir uxlab qoldi dey. Ha, bo'pti deyman. Bilasizmi, baribirchi o'zingizda bir narsalar o'tar ekan, shu narsani sezaman. Men farzandlarimda men uchun qiziqarli bo'lgan narsa, yoqayotgan narsa shuki, hozirgi kunda hamma narsaga qiziqish. Mana bitta narsa emas, hamma narsa uning uchun hayratli. Katta o'g'lim, men xursandmanki, undagi hozirdan mana 9-10 yosh bo'lishiga qaramasdan orzusi bor. Orzusi nima desiz, quruvchi bo'lish. Mana shu bugungi kunda shahrimizda qurilayotgan baland-baland binolar, mana shunaqa binolar. Va bu shunchaki og'izdagi gap emas-da, unda mana shunchaki gapirib bizga yoshligimizda men aytganman-ku, kosmonavt bo'lish orzu qilaman deganman, lekin birorta kosmonavt bilan bog'liq bo'lgan kim tiktirmagan ekanman deb. Bola qiziqqanman lekin. Hamma qiziqqan bir narsa bo'lganda menda ham. O'g'lim, bir o'yinchoq olib bering desam, aynan shu konstruksiya bilan bog'liq, quruvchilik bilan bog'liq. Yoki o'sha hozirgi internet o'yinlari deymiz, haligi o'ynaydigan bolalar, o'shanda ham aynan shu quruvchilik bilan bog'liq bo'lgan narsalarga qiziq. Men xursand qiladi. Bilasizmi, yoshligimda menga savol berishardi, oyingni yaxshi ko'rasanmi yoki otangni yaxshi ko'rasanmi? Desam, shu savolni qiynalib qolardim-da, javob berishdi. Kelasini yaxshi ko'rasizmi yoki kelasini yaxshi ko'rasiz bittasini? Bolalarim zo'r javob beradi-da. Kichkina aytadi-da, sizni mana shuncha yaxshi ko'raman deydi. Oyimni shuncha yaxshi ko'raman deydi. Bir ko'rsatadi-da, hali hech xafa qilmaydi-da. Shunaqa narsalari bor qanaqadir, o'sha mehrlarni ko'raman. Hozir mana shunaqa zo'r sharoit, imkoniyati dodaying bo'lishi hamchi zo'r ekan-da, dodaying buvilaring, ya'ni ota-onaning ota-onalari. Qanaqadir ularning ham duolarini ko'proq olishga imkoniyatlar bor payti yo'q. Shuncha aytamanki, bolalarim baxtli. Misol keltiraman, menda mana dodam bo'm yo'q, sanda bor. Ko'rding, ular xafa qilmashing kerak edi. Tarbiya bilan. O'zim men biz uyda eng zo'r tarbiya beruvchi bu onam. Onamni mani bolalarim ruschalab aytganda feya deb bilishadi. Feya bor-ku, ani qo'lda sehrli tayoq bo'ladi, pari. Shunaqa bir obraz bo'lgan onamga Xudoga shukr, baxtimga sog' bo'lsin. Shunaqa. Va oxirgi bitta savol bermoqchiman. Mana turmush o'rtog'ingizdan tabiiyki minnatdorsiz, chunki minnatdor bo'lmasangiz bunaqa xotirjam o'tirmasdingiz. Nima yaxshi gap gapiradi? Qaysi gapni tez-tez takrorlaydi va bu sizni xotirjam qiladi, xursand qiladi? Birinchi o'rinda Xudoga minnatdorman. Uni sababchisini qilgan onamga. Agar hozir endi uylanmoqchi bo'lgan yoki shu nima qilish bilmayotgan odamlar bo'lsa, ota-onaga har doim quloq solish kerak, ayniqsa onaga. Men turmush o'rtog'imdan juda xursandman. Meni juda ham yaxshi ko'radi. Qizg'aradi, juda ham qizg'anadi. Har kun ishonasizmi? Har kun men sizni yaxshi ko'raman deydi. Har kun. Men buni tegida nima yotishini bilaman. O'sha so'z bilan boshqa narsalarni ham qarang-a deganda bir berib qo'yayotgan bo'ladi-ku. Eng kerakligi men ham yaxshi ko'raman, eng kerakligi. O'zi qirmizi olma shirin bo'lar ekan, yarim oy bir kun to'lim bo'lar ekan, to'ygacha sevgi bu orzu havas. Haqiqiy sevgi kim bo'lar ekan? Mana shu haqiqiysi rostdan keyin bo'lar ekan. Farzandli bo'lganingizdan keyin qanday tushunar ekansiz. Xudoga shukr, eng kerakligi siz aytgandek ko'nglim to'g'ini. Ketsam ham, uyda o'tirsam ham doimga shukr, ko'z tegmasin. Yaxshi fikrlar uchun rahmat. Endi 10 ta blitz savol bor va juda qisqa va lo'nda javob berishingiz mumkin bo'ladi. Boshlaymiz. Kundaligingizda 2 baho bo'lganmi? Voy. Juda ko'p bo'lgan menda.
maktabda qaysi darsda va nima uchun qochgansiz? Tushunishim juda ko'p bo'lgan bo'lsa kerak. Yo'q, kammi? Yoshligimizda anaqa kelardi-da. Doktorlar kelib ukol qilishardi. Nimagadir emlanardik. Ukollar rosa qo'rqardi-da. Haligacha qanaqadir bir anaqa bormandi. Nimagadir shunaqa qolib ketganman. Qochib, onadan qochardik bolalar bilan. O'zimga o'xshagan o'rtoqlarim bo'lardi. Hechani bir fikrimiz juda to'g'ri keladigan o'rtoqlarimiz bo'lardi. Qochardim-da, Xudoning qudrati bilan ertasi kuni kelsam yana kelardi. Haligi doktorlar bab yarimini emlamagan bo'lardi va Xudoning qudrati bilan men kelgan ish pirtib qo'ygan bo'lardi. Shunaqa bir omadli yaraq edim-da. Shunaqa bir. O'sha maktabdagi o'qituvchilaringizdan 3 tasini ismi sharfini aytib bering. Endi Muxtabar opa degan ustozim bo'lardilar. O'sha 1-sinf sinfdanchi. 5-sinf sinfgacha bo'ladigan, to'g'rida qatnashadigan Sabır aka degan ustozimiz bo'lardi. Litseyimiz bo'lardi. Bir litseydan ozgina vaqt o'qib ketganman-ku endi men. Hamma narsaga ulgurib olganman-ku hayotimda. Farhod aka degan yaxshi bir tarix domlamiz bo'lardi. Sizga e'tiborda bo'lish yoqadimi? Ba'zida ha, ba'zida yo'q. Masalan, siz hozir qaysi yoshga qaytishni xohlardingiz? Shunaqa imkoniyat bo'lsa. Menimcha shu 20 yoshimga bo'lsa kerak. Bazı bir narsalarni sal boshqacharoq. Boshqacharoq yashash uchun 20 yoshga qaytgan bo'lgan narsalarim bo'lardi. Tushunarli. O'zingiz yoki kimnidir himoya uchun kuch ishlatganmisiz? Ha, kuch ishlatgansiz, guvoh bo'lganman. Omad degan tushunchani tan olasizmi? Men shunaqa insonman deb bilaman. Boy aytaman, oddiy men kelganda o'sha doktor shifristiga qolishamni bir omad deb o'ylayman-da. Ekstremga qiziqasizmi? Hozir yo'q. Hozir aytaman, hozir yo'q. Oldin qaysi aql bilan aytaman, men onamga aytaman, oldin men bo'lmaganman deyman. Men uchun boshqa narsa bo'lgan deyman. Mana shu ishlarni qanaqa qilgan ekanmiz, qanaqa qilib ketgan ekanmiz. Bilmayman bu. Aytaman, yo'q, vaqt bilan kelish kerak. Hali bu savolga ham javob berish aniq emas-da nimaga? Shuning uchun hozir yo'q deyman. Siz o'rganish xohlagan boshqa soha bormi? Bilasizmi, men nima qilgim kelyapti? Nimadir bo'lsa ishlab chiqarish bo'ladi-ku insonlarga. Ya'ni o'sha foydali bo'lgan qanaqa ishlab chiqarish. Ishlab chiqarish haqida bilan shug'ullanish. Shug'ullanish. Yaxshi. Taomga qalampir solib tanovul qilasizmi yoki bu siz uchun sizga xos emasmi? Menga xos. Lekin hozir sal ehtiyotkorlik bilan. Rahmat yana bir bora. Mana shu daftar. Shuncha mana qarang qancha varaqi to'ldi. Navbatdagi sizga mana shu nima dedi, shu joyiga siz bugungi suhbatimizdan keyin mana ko'nglingizda nima gap o'tdi? Shu haqda yozib qoldirasiz. Bo'ldimi? Qaysi yozib beraman? Mazza qildim. Rosta, yengil bo'ldim. Chunki bir sirni ochishim kerak. Oybek Aliyev bilan suhbat qilish uchun mening otamni bir gaplari bor. İkita oligohni bitirgan bo'lish kerak. Boy aytdim-ku boshida kelayotganda oldin qanaqadir bir. Bilasizmi, kimda narsa bordi? Odam odatda televideniyaga odamlarni oldiga chiqqanda qanaqadir o'zini bir yanada aqlliroq ko'rsatishga intiladi-da, o'zi qanaqadir bir. Boshqacharoq. Mana shu narsadan odam charchadi.